Mutaxassislarning fikricha, sog'lom bo'laman degan inson kun davomida o'rtacha 2 litr suv ichishi lozim. Yoz kunlari esa bu ehtiyoj yanada oshadi. Qaynatilgan suv tarkibida kerakli minerallar ulushini hisobga oladigan bo'lsak, tayyor qadoqlangan suv yoki filtrlangan suv ichish maqsadga muvofiqroq. Ayrim joylarda esa suvni filtrlovchi uskunalar o'rnatilganiga ko'zimiz tushmoqda. Hamyonbobligi bilan aholiga manzur bo'layotgan bu uskuna haqida hamkasbimiz Nargiza Bobojonova qiziqib ko'rdi. Yoz jaziramasi kunning issig'ida salqin ichimliklar va yoki oddiy mana shunday qadoqlangan suvlar jonimizga oro kiradi, chanqog'imizni bosadi va yoz mavsumida shunga monand talab ko'pligi sabab ham bunday qadoqlangan suvlarning narxi oshib borayotgani bor gap. Sizning yashash joyingizda bu kabi suv shaxobchalari bo'lsa, ayni muddao, chunki 1 litr filtrlangan suvning narxi atigi 400 so'm ekan. Faqatgina qolgan qaytimiga rozi bo'lishingizga to'g'ri keladi. Chunki qancha miqdorda suv olishingizdan qat'iy nazar uskuna uchun eng kichik pul birligi 1000 so'mni tashkil qiladi. Tanga esa qabul qilinmaydi. Bir yil burun bizlar Rossiyadan sotib olganmiz 3ta apparat. 3ta apparatni sotib olgandan keyin nimaga bizlar o'sha Rossiyaga o'xshab ishlamaymiz dedi. Bizlar ham shuni hammasini yechib hammasini ko'rdik, nima qanaqa ishlayapti, bizlar rezultat o'shani ishlayapti. Yunusobod o'zida 22 apparatimiz bor. U apparatimiz oddiy suvni tozalaydi. Turetskiy ugl bor ichida, mineral. 1 minut ichida 11 litr suv beradi. 1 minut ichida. Ichida abyom 250 litr bak bor. O'sha bak to'lgandan keyin kelib 10 litr olsangiz, o'sha bak to'lib turaveradi. Afzalligi ehtiyoj uchun cheklanmagan miqdorda suv xarid qilish mumkin. O'zimiz ham mazasini bilish uchun ichib ko'rdik. Qadoqlangan suvlardan farq qilmas ekan. Xo'sh, bu iste'molchilarga qanchalik ma'qul kelyapti? Siz yashayotgan hududda mana shunday suv shaxobchalari bor ekan, undan foydalanib ko'rganmisiz? O'zim hali sotib olib foydalanib ko'rmaganman, lekin qo'shnilarim sotib olishgan, ulardan ichib ko'rganman mazasini qiziqqanim uchun. Mazasi, lekin ajoyib qadoqlangan suvlardagi bir xilda filtrlangan. Kech paytlar suvda 5 litrli baklashkadan olib chiqib, quyib, uyga pukirib ichamiz. Ну, zo'r, muzdek chiqadi. Arzon. Magazinlarga qaraganda har kuni 5 litr olamiz, 10 litr olamiz. Hozir ham olib ko'rmoqchiman. Yaxshi tomonlarini ko'p etishdi. Yomon tomonlarichi? Yomon tomonlari pulimizdan qaytarib bermaydi. Pul tiqqanimizdan keyin suv bermaydi. Kam berib qolishi mumkin, bir xillarda ishlamasdan buzilib ketadi, suvlar oqadi. Yaqinda bo'ldi, keyin yana oldi. Ertalab ishlab, abdan keyin ishlamasdan qoladi, shunaqa odatlari ham bor. Lekin baribir olaveramiz. Qo'shib e'tirozlarga g'oya muallifi nima derkan? I minus tarafi u ha hozir bittalar keladi, ma'lumotlarni hammasini o'qimaydi, shunda pulni solib ishlashni bilmaydi, nima qanaqa ishlaydi degan. Xullas, bu uskuna mamlakatimiz uchun hali yangilik bo'lgani bois ham tushunmovchiliklar bo'lishi tabiiy. Biroq afzalliklari ko'pligi, talab mavjudligi, foydasi ham shunga yarasha bo'layotgani uchun ham yosh ishbilarmon har bir aholi turar joylarida ularni tashkil etishni rejalashtirayotganini aytib o'tdi. Shu o'rinda eslatma, agar siz ham bu kabi uskunalardan foydalanish uchun borsangiz, kattaroq hajmdagi idishlarni o'zingiz bilan olib borishni unutmang. Nargiza Bobojonova, Nodir Xolmatov, Yoshlar.